Yo, barchangizga assalomu alaykum. Men Saban Kompot bilan yangi videomga xush kelibsizlar. Mana bugun Kevin, Java va Kompot uchalamiz bitta joyda kirdik va shu yerda survival qilmoqchimiz. Qani, videoni oxirigacha ko'rasizlar va like bosib obuna bo'lib qo'yasizlar degan umiddaman. Qani, ketdik bo'lmasam. Ketdik. Hozir biz daraxt chopib olaylik birinchi. Daraxt chopinglar ey. Hop. Kod yasash kerak. Hamma to'g'rimi? Ha. Java Ha. Daraxt chopyapsan? Ha. Kevin qani? Voy, Kevin? Otni qaranglar, Kevin. Uy quramizmi yo shart emasmi? Uy quramiz. Bo'pti, uy qursak mayli. Bor, yo'qol, men bu yerda men chopyapman-ku. Ha. Hop, hop. Kompot. Nima qilamiz bugun? Survival qilasan, nima qilasan boshqa? So'la buni. Men. Men daraxt chopdim. Qancha daraxt chopding? 10 ta, emas 9 ta. Men 12 bo'ldi, shuni qo'shamiz-da hozir. Bir ikkita qo'y ham chopib ketdi. Qo'y? Qo'y chopib bo'ladimi? O'ldirib-da, o'ldirib. Va hozir men Hozir men Chik- verstak kim yasaydi verstakni? Verstakni yasab turaman hozir hammaga. Ana unaqa. Yo'q, men o'zim yasayman. Men yasadim. Ha, yasading, unda hech narsa yasamay tur. Hozir bitta bir bolta yasab. Qani verstakni qayerga qo'yding? Kevin bu yoqqa kel. Bu yoqdaman. Men ortimdan kel, Kevin, adashib qolasan hozir. Hop. Voy, bu qayoqqa ketding? Ha, bu yerdan. Men shu ochiqman. O'zim qura olasizlar qadar quraman, xo'pmi? Men bitta bolta qurdim, mana hamma tashlayman hozir. O'zim ikkita bolta quraman. Bo'ladimi? Ha. Ha, bo'ladi. Men tashladim mana. Mana bor narsani tashlayman. Bitta lopata olaman. Suvga, Bolta. mana bor menda. To'xta, to'xta, o'ynataverma. Bo'ldi, men hozir tosh olib chiqay, toshdan instrumentlar olamiz. Hop, daraxt chopamiz. Yur. Qayerga? Daraxt chopamiz. Yur, Bor, sizlar ikkang daraxt chopib turing, xo'pmi? Bo'ldi, o'zimiz. Qancha tosh chopay? 30. Asl yetilgan ko'p chopavering. Hamda uyni pastki qismini ko'rish kerak-ku. Sizlar ham bittang pastga tushinglar. Men ovqat yeyapman. Ha, ovqat. Ovqat nimaga kerak? Och bo'lmaydi shu faqat. Mayli, keling. Murabbi. Şöyle koyasın bana. Sen söyle. Ne çirkin? 36ta bo'ldi. 36ta bir stak olib chiqaman, bo'ladimi? Bo'ladi. Palakatsan shu Kevin har doim bir narsa qilganda tushib bo'lasan, bo'lmaydi sen. Har doim bir nima qilganda darrov tushasan. Palakatlan. Bir marta tushdim. Har doim tushasan shu, bir marta emas sen. Hop, boshim. Sen deb chirkam sinib qoldi. Mana shu yerdan o'zing chiq. Hop. Qoch dabba. Endi bu yerga chiq. Meni o'rnimga chiq. Men o'rnimga chiq. Sakra. Sakra. To'xtab tur. Sakra. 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 Bo'ldi, tushdim. Bo'ldi, tushdim. Bo'ldi, bor, yo'qol. Tushdim beri. Daraxt bormi? Mana daraxt. Hozir chiqaman men ham tepaga chiqib olay. Uyda oq tarafdan qursak bo'lmaydimi? Ja, bir nima desam bo'ladi. Bir noni antika bo'lib qoladi. Uyda pastki qismini Daraxtda qursak bo'lmaydimi? kichkina etib quraveramiz. Bir bunchalik hamma bloklarni ishlatib tashlash shart emas. Ozgina qilib bir yonboshlarini, orqa tarafini ozgina yopamizda, ustini emas yopib, yonboshlari ochiq turaveradi, orqa tarafini yopib qo'yaveraman, bo'ladimi? Bo'lmasa ko'p blok ketadi. Uyda atrofiga daraxt ekamizmi? Farqi yo'q, eksang ek, ekmasang qochay Kevin. Hop. Tosh kerak bo'ladimi? Ha? Tosh kerak bo'ladimi? Tosh hozir o'zimda bor, hozircha shart emas. Mana shunaqa qilmoqchiman, bo'ladimi? Navesga o'xshatib. Kichkina bo'lib qoladi kunda. Ha, kichkina bo'lsa bo'lur. Bo'ldi, ana endi bo'ladi. Yo, aytgandek kichkina bo'lib qoldi bu. Karavotda yotib turganman, boshimga urasan bunga. Sal bu yog'ini uzaytiramiz, menga tosh tashay. Yo, uzaytiramiz, teparoqqa qilish kerak ekan ozgina. Tosh tashay. Ha. Buzishib oling mana shuni. Bo'ldi, buzdinglar. Ha. Bloklarni hozir ozgina bir blok uzaytirsam bo'ldi men. Hech qaying och bo'lmadingmi? Yo'q. Kirkang qaysingda bor, mana shuni sindirib ol. Menda yo'q, menda olti bor. Yo'qmi hech qayingda? Yo'q. Ha, bo'ldi, uni qo'yma. Pasti bilan teng qilib qo'y. Javob qo'yaman. Ahsan, mana shu yerdan. Bila, bo'lmadi bu. Menda tosh bor. Yo'q, tosh bo'l, qo'yma, hech narsa qo'ymay. Ikkita pechka. Lekin zo'r ideya ekan. Mana shu yerga bitta, mana bo'ldi, ikkalasi bir xil bo'lib turadi. Endi bitta hozir tosh qolmadimi? Yo'q, to'rtta. To'rtta? Bitta boltaga yetsa bo'ldi, beringlar. Bitta boltaga yetsa bo'ldi. Mana bolta har qaysi bitta. Men hozir qo'y. Madzava. Kevin demoqchi edim, to'g'rirog'i. Oldingmi? Ha. Ozod Kevin boltani tashlab ketdi. Qoldi-ku. Ekranlaringda chiqadi. Chot yasab oldim. Mana shunaqa, mana shunaqa. Qilamiz, mana shunday. Bitta odam tepada uxlaydi. Qoch Kevin. Oyoq tegizib yurishing yomon seni bilan. Olib ketaverasan hamma narsani. Tashlab yoqqa. Non tashi. Chatdi ber. Tosh bor. Meni tarang qara, bil. Mashina. Kimga tushdingmi? Bilmadim. Menda ekan. Ber. Suqib oraga bo'ladi. Yo'q, bu yerga emas. Mana shu yerga qo'yish kerak. Mana shu yerni ham ozgina yopib olish kerak. Mana shunday, mana bizning baza. Baza emas, uy. To'g'ri. Mana bu yerga bitta sandiq. Sandiq. Men bu yerga qo'ysak bo'lmaydimi? Mana har qanday boltang bormi? Mana ikkalang kirkangni ol o'zingga. Ikkalang lopatkangni ol, mana yasab oldim. Menda kirka yo'q. Hozir bularga bitta prank qilamiz. Voy, nimaga prank qilasan? Yozuv chiqdimi? Yo'q. Chiqmadimi? Yo'q. Endi-chi? Endi chiqdi. Prank etdim-ku. Men oldim-ku. Men sen olaman. Yozuvni ichi chiqdimi? Voy, yana chiqdi. Nima degan yozuv? Deyman a. Buni kimga qilib beray? Farqi yo'q. Hech qilib tepada sen yotasan. Pot etib tushib ketaman yana. Xo'p. Java qayerga ketdi? Java! Deb qichqiraman. Yo'q. Hozir Javaga yozdik. Voy, bular qaysini yozding bu yerga? Telefon berdi. Ular menga yozasan ishlamay turibdi, bosilmay turibdi. Yazarmi? Uravermasa. Hadi. Mana bugungi uyimizda tosh bormi? Tosh. Bitta tosh bor ekan menda. Hozir men tosh olib chiqaman. Menda kirka yo'q. Sen kirkang nima qilaman men? Bu kirka. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta, besh, oltita, yettita, sakkizta. Javob. Javob ne? Javob bitta joyda yuribdi u. Mana hozir qochib tur. Nima? Ha. Obbo, bitta yetmay qoladimi, ha? Mana bitta bu. Mana shu yerga bitta jun qo'yib yuboramiz. Hozir bu yoqqa kel, Java. Bo'linglar ey. Do'stlar, shu bilan video tugadi. Ikkinchi qism yarim cha bo'lgandan keyin ikkinchi qism chiqadi. Barchangizga xayr, sog' bo'ling, salomat bo'ling.